Assalomu alaykum qizlar. Bugun maslaga Bintu Umar Kitchen studiyasini obzor qilib beraman. Kulinariya sohasi rivojlanmoqchimisiz? Unda nima qarab turibsiz? Ketdim men bilan. Uyda o'tirgan holda buyurtma asosida polifabrikatlar va desertlar tayyorlab o'z biznesingizni yo'lga qo'ymoqchimisiz? Unda sizni Bintu Umar Kitchen nozik didli bekajon offline kurslariga taklif qilaman va sizga maqsadingizga erishishingizga yordam beraman. Bintu Umar Kitchen kurslarida yarim tayyor mahsulotlar tayyorlashni, upakovka qilishni, xaridorlarga o'z mahsulotingizni qanday tavsiya qilishni va albatta tsix ochib o'z biznesingizni yo'nalishingizni topish uchun eng qimmatli bilim va maslahatlarni olasiz. Ushbu kurs sizga bir olam yangiliklar va yangi bilimlarni beradi. Bitta kursda 9 ta dars bo'ladi, haftada esa 3 marta. Unutmanglar qizlar, agar xo'jayinlarning sevgisini qozonmoqchi bo'lsanglar, yaxshi ovqatlarni o'rganishingiz kerak bo'ladi.